Devam etmemiz. Malum ki kanunçuligimizde hizmet vazifesini bajarayotgan huquq tartibot organları xodimlarini kamsitish, sog'lig'iga shikast yetkazish, qonuniy talablariga bo'ysunmaslik ve faol qarshilik ko'rsatganligi uchun qat'iy ma'muriy ve jinoiy javobgarlik choralari belgilangan. Jinoyat ishlari bo'yicha Do'stlik tuman sudida 1993-yilda Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumanida tug'ilgan shaxsga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Gap shundaki, u o'zi boshqaruvida bo'lgan avtomashinasida harakatlanib, yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan unga faol qarshilik ko'rsatgan va tan jarohati yetkazib, voqea joyidan yashiringan. Muxbirimiz mazkur sud jarayonlari, sud hukmi haqida so'z yuritadi. 1993-yilda Jizzax viloyati Mirzacho'l tumanida tug'ilgan shaxs o'zi boshqaruvida bo'lgan avtomashinasida harakatlanib kelib, Do'stlik tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'limi inspektori Alimovning qonuniy talablariga bo'ysunmasidan unga faol qarshilik ko'rsatib, uning chap quloq old sohasiga avtomashinaning rul qismiga tegishli bo'lgan temir jism bilan urib, unga tan jarohati yetkazib, voqea joyidan yashiringan. Uning jinoiy harakatlarining oldini olish maqsadida borgan Mirzacho'l hamda Do'stlik tuman ichki ishlar bo'limi xodimlarini yashash xonadonidan olib chiqqan oshxona pichog'i bilan o'z xizmat yoki fuqarolik burchini bajarayotgan ichki ishlar bo'limi xodimlarining o'ldirish yoki zo'rlik ishlatish bilan qo'rqitib, ularga faol qarshilik ko'rsatib, Do'stlik tuman ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi boshlig'i Anorboyevni urib tan jarohati yetkazadi. Sud jinoyat ishida to'plangan dalillarni birma-bir tekshirib, sudlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlarini eshitib, taraflarning muzokara so'zlarini tinglab, ularni tahlil qildi va sudlanuvchining so'nggi so'zini tingladi. Jinoyat ishlari bo'yicha Do'stlik tuman sudining hukmiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasining 2-qismi, 140-moddasi 3-qismining A bandi va 112-moddasining 3-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilib, Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida unga uzil-kesil 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi.